Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Sizlar bilan IELTS speaking darslarini davom ettiramiz birgalikda. Avvalgi darsimizda IELTS speaking part 1 qismiga kirish darsi bo'lgan edi. Bu galgi darsimizda ham mana shu darsni qolgan qismidan davom ettiramiz. Agar bundan oldingi darsni ko'rgan bo'lsangiz, IELTS speaking part 1 qismida 8 ta savol turi mavjud deb aytgan edik. Bu savol turlari bilan hozir birgalikda tanishamiz. Birinchi savol turi bu describe savollar turi. Ikkinchi savol turi like, dislike, favorite, yoqdi yoki yoqmadi va yoqtirgan narsalaringiz haqida savol javoblar qilinadi. Uchinchi turda esa sizga how to tarzidagi how to qolipidagi savollar beriladi. 4-chi turda yes, no savollar turkumi sanaladi va 5-chi tur would, ya'ni hypothetical future savollar turkumi bo'lib, bu yerda xayoliy emas, asli hayotda bo'lmagan, agar shunday bo'lganda shunday bo'lardi degan ma'nodagi savollar beriladi. Bunaqa savollar turkumiga hali batafsil birma-bir to'xtalamiz, faqat hozircha hozircha umumiy ma'lumotga ega bo'lsak bo'lgani va keyingi savollar turkumida esa vaqtga doir savollar beriladi. Va 7-chi turda taqqoslashga doir savollar beriladi. Bu compare savollar tizimi deya ataladi va eng so'nggi tur past, ya'ni o'tmish, ya'ni sizning o'tgan kuningizda nima bo'lganiga doir savollar beriladi. Describe savollariga birinchi to'xtalamiz. Describe savollariga javob berishning 4 ta muhim qolipi bor va mana shu 4 ta muhim qolipning bugun faqatgina birinchisi bilan tanishamiz. Bu short answer explanation javob berish qolipi deb ataladi. Buni hozir qanday javob berilishini birgalikda ko'rib o'tamiz. Qolgan describe savollariga javob berishning 3 turini galdagi darslarimiz davomida bilib olishingiz mumkin. Short answer explanation savollarining javob qolipi quyidagicha bo'ladi. Birinchi qismda har doim gapni ochib beruvchi ibora bo'lishi kerak. Bu narsa o'zbek tilida kirish so'zlar deb ataladi. Masalan, gapni boshlashingiz mumkin: I think, I believe, I guess. I think men o'ylayman degan, I believe ishonamanki, I guess men faraz qilamanki deb tarjima qilinadi. I suppose yoki men faraz qilaman, men taxmin qilamanki. I'd say, aytamanki yoki aytishim kerakki. Is, I see it tarzida ham gapni boshlashimiz mumkin yoki bo'lmasam maybe, will, actually tarzida gapni boshlab keyingi holatga ulab ketdi olamiz. Bu iboralarning barchasi starting phrase deb ataladi. Ingliz tilida short answer explanation savollari short answer explanation javob qolipida birinchi navbatda starting phrase bo'lishi kerak, yoki yoqsa ishlating, yoqmasa ishlatmang, bu majburiy emas. Undan keyin esa o'z javobingizni keltirishingiz kerak albatta va javoblar keltirilgandan so'ng uning izohi nisbiy olmoshlar yordamida ifodalanadi. Nisbiy olmoshlarni ingliz tili grammatika qismida menimcha yaxshi o'zlashtirgan bo'lsangiz degan umiddaman. Bular o'sha narsa va hayvonlarga nisbatan ishlatiladigan which nisbiy olmoshi yoki uning o'rniga o'rin kelishi mumkin bo'lgan that nisbiy olmoshini olishimiz mumkin, joyga nisbatan where nisbiy olmoshi, vaqtga nisbatan when nisbiy olmoshini ishlata olamiz. Yoki insonlarcha deyishingiz mumkin, insonlarga nisbatan who yoki whose nisbiy olmoshi ishlatiladi. Bularning grammatik qoidalari, grammatik xususiyatlarini ingliz tilining grammatika bo'limidan topib batafsil o'rganib olishingizni maslahat beraman, chunki speaking darsi grammatikaga doir bilimlar emas, aksincha speaking qismida kerak bo'ladigan muhim qoliplar va muhim tavsiyalar berib boriladi. Bu narsa, ya'ni nisbiy olmoshlar bilan berilgan izohlovchi qismdan keyinga keladigan eng muhim jihat bu misol keltirilishi. Misol keltirilishi shu masalan so'zi bilan olib boriladi. Biz masalanni for example'dan tashqari boshqa turlarini ham bilib olishimiz kerak. Masalan deylik like, such as,
For example, for instance, given tarzida masalan deb ingliz tilida berishimiz mumkin yoki bundan tashqari boshqa iboralar ham mavjud. Ekisen point ne misol qilib keltirishimiz mumkin yoki take something something as an example tarzida berishimiz ham mumkin. Bularning barchasi masalan degan ma'noda ishlatiladi. Short answer explanation savollar qolipi xuddi shu tartibda bo'lishi kerak. Va mana shu narsa sizga ikki murakkab gapni bog'lab bitta jumlada, ya'ni bitta savolning javobi tarzida keltirishingizga ancha yaxshi ko'mak beradi. Endi keling birgalikda savolni ko'raylik. Agar sizga mabodo do you work or are you a student tarzida savol berilsa, siz quyidagicha, ya'ni o'sha qolipga tushgan holatda javob berishingiz siz uchun albatta yaxshiroq bo'ladi. Masalan, deylik, bu savolning javobi quyidagicha bo'lishi mumkin. I am currently working for a gaming company as a 3D graphics designer, which orqali endi izohlovchilik qismini keltiramiz. Which is quite stimulating and challenging since orqali sababni keltirib o'tishimiz kerak. Chunki since ma'nosi o'zbek tiliga tarjima qilinganda chunki deb tarjima qilinadi. You're always working on many different projects. Endi I'm currently qismiga qaraylik. I'm currently deb bu yerda starting phrase ishlatilishi ham mumkin edi, ham mumkin emas, chunki men o'ylaymanki, men ishlayman deb berish aqlga ham to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun starting phrase xoh ma'noga to'g'ri kelganda ishlatiladi, ma'noga to'g'ri kelmaganda esa ishlatilmaydi. Mana shu tartibda javob berish sizning balingizni yuqorilashiga ehtimol sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha javob qismidan keyin o'sha javobni izohlovchilik qism which bilan berilmoqda va since orqali uning sababi izohlanmoqda. Bu narsa muqobil javob bo'la oladi. Agar siz bunday javob berish qolipini bilmaganingizda, ha men ishlayman deya qisqa javob berib qo'yishingiz mumkin edi. Chunki bundan oldingi darslarda IELTS speakingga doir maslahatlar berilganda qisqa javob berilmasligi iloji boricha o'sha berilgan javobni izohlab keltirilgan javob albatta yuqori ball olishligi to'g'risida gaplashganmiz. Albatta bundan avvalgi darslarni IELTS'ga bag'ishlangan ushbu kanalning playlistidan topishingiz mumkin. Endi yana bir bor takrorlab o'tamiz. Short answer explanation savolga javob berish qolipida birinchi avvalo starting phrases ishlatiladi. I think, I believe, I guess, I suppose, I'd say, is, I say it, maybe, will, actually tarzda berishimiz mumkin. Undan keyin answer bilan javobimiz, o'zimizning javobimizni berishimiz kerak. Starting phrase xoh ishlatiladi, xoh ishlatilmaydi gapning ma'nosiga qarab. Undan keyin explanation qismi kelishi kerak. O'sha bergan javobingizning nima uchun izohlanayotganini yoki bo'lmasam example tarzda example keltirib like, such as, for example, for instance kabi so'zlar bilan izohlab misolingizni keltirib o'tishingiz mumkin. Shunday qilib oladigan bo'lsak, describe savollarga javob berilishining birinchi qolipini ko'rib o'tdik. Albatta endi sizga uyga vazifa beriladi. Uyga vazifa sifatida sizga to'rtta savol beriladi. Aynan mana shu task one qismida tushishi mumkin bo'lgan ehtimoliy savol beriladi. Siz uyda mana shu narsani, ya'ni yuqoridagi qolipga qo'ygan holatda savolga javob berishingizni so'rab qolaman. Masalan, deylik, birinchi savol quyidagicha bo'lishi mumkin. Tell me about your hometown. Bu birinchi savol. Keyingi savol esa taxminimcha shunday deb olsak ham bo'laveradi. Ya'ni tell me about a festival in your country. Uchinchi savol. Tell me about a hobby you have. Eng so'nggi uyga vazifa savoli esa tell me about a music you listen to savolini uyga vazifa sifatida sizlarga berib o'taman. Shunday qilib
Dersimiz öz nihoyasiga yetdi. Siz mana shu 4 savolga javob berib, yuqoridagi gapni, ya'ni yuqoridagi javob qolipiga qo'ygan holatda mashq qilishingiz kerak. Asta-sekinlikda, sekin-asta mana shunday tarzda mashq qilaverganingiz sayin sizning speakingdan mahoratingiz, gapirish ko'nikmangiz ancha yaxshi natijaga erishadi. Buning uchun esa avvalo sizda o'sha grammatika zo'r bo'lishi kerak, topik vocabulary, ya'ni o'sha mavzuga aloqador bo'lgan so'zlar joyida bo'lishi kerak. Albatta, mavzuga aloqador bo'lgan so'zlarni ham darslarimiz davomida berib borishga harakat qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgani. Agar sizning IELTS'ga tayyorlanayotgan do'stlaringiz bo'lsa, ushbu video sizga yoqqan bo'lsa, buni do'stlaringizga ham ulashishingizni so'rab qolar edim. Shunday qilib, 5-chi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. 6-chi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bundan oldingi 5-chi darslikni esa ushbu kanalning IELTS playlisti bo'limidan topib tomosha qilishingiz mumkin. Ko'rishguncha, xayr, e'tiboringiz uchun rahmat.